Namanganda deyarli foydalanishga topshirilish arafasida turgan xususiy tibbiyot muassasasini buzish talab qilinmoqda. Kun.uz tahririyatiga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidagi Universal Planet Mebel MCJ'dan shikoyat kelib tushdi. Unda tadbirkor o'z mablag'i hisobidan To'raqo'rg'on tumani Majnuntol mahallasida 150 o'rinlik xususiy tibbiy diagnostika davolash markazi barpo etayotgani, biroq tuman hokimligi yarmigacha ko'tarilgan bino inshootlarini buzishni talab qilayotgani haqida so'z boradi. Ma'lum qilinishicha, qurilish ishlari yakunlanib, tibbiy muassasa foydalanishga topshirilsa, 60 ta yangi ish o'rni paydo bo'lishi kutilayotgan edi. Dastavval shikoyat arizada keltirilgan muammoni joyida o'rganish maqsadida To'raqo'rg'on tumani Majnuntol mahalla fuqarolar yig'iniga borib, tadbirkor bilan uchrashdik. 2016 yil 19 noyabrda tuman hokimining 893-sonli qaroriga asosan bizning jamiyatimizga, ya'ni Universal Planet Mebelga o'sha zamonaviy tibbiyot muassasasini barpo etish to'g'risida yer maydon ajratildi. Biz 2018 yil o'sha may oyidan loyihalar yakuniga yetgandan keyin qurilishlarni boshladik. Tadbirkorning so'zlariga ko'ra, mahallada istiqomat qiluvchi A. Qosimov va boshqa bir necha fuqarolarning prezident virtual qabulxonasi, viloyat prokuraturasi, tuman hokimligiga yo'llagan shikoyat maktublaridan keyin hokim muavini arizachilar va korxona rahbari ishtirokida yig'ilish o'tkazgan. Unda hokimning qurilish ishlari bo'yicha o'rinbosari shikoyatchilar qurilish bo'layotgan yer maydonini avvalgidek tuman tibbiyot birlashmasiga qaytarishni so'raganini bildirgan. E'tibor bering. Oddiy fuqaro Dabdurustdan qurilayotgan xususiy tibbiyot markazi buzilib, yer maydoni avvalgidek tibbiyot birlashmasiga qaytarilishi, u yerda davlat hisobidan tibbiy muassasa barpo etilishi uchun jon kuydirmoqda. Tadbirkor esa o'z navbatida tuman hokimligi yer maydoni noto'g'ri ajratilgan degan fikrda bo'lsa, bino inshootlarini barpo etish uchun shuncha sarf xarajat qilishdan avval firma vakilini chaqirib, bundan ogohlantirishi mumkin edi degan fikrni ilgari surmoqda. Biroq hokimlik qurilish ishlari deyarli yakunlanib, tomini yopish ishlari yaqinlashganida yerni qaytarish va binoni buzish to'g'risida qaror chiqargan. Bizning jamiyatda hozirgi kunda 20 nafar yoshlar ishlayapti. Endi biz jamiyatimiz uchun hozirgi kunda 750 million so'm mablag' sarf qildik shu joyga. Endi hozir bizning jamiyatimiz 750 million so'm mablag'ga kuya degan bo'lsa, buni jamiyatimizda ishlayotgan 20 nafar yoshlar bor. Bizning moliyaviy holatimizga juda katta ta'sir qiladi. Ertaga o'sha 20 ta ishlayotgan yoshlarda ham ishchi o'rni yo'q qoladi. Sababi korxonamiz, ya'ni korxonamiz nima deydi, inqiroz yoqasiga borsa qanday biz bolalar ishlata olamiz, ishchi ishlata olamiz? Buzuq qurilishimizda endi hozir misol noqonuniy holat meni fikrimcha qilmaganmiz. Nimaga desangiz agar 2016 yil bizga, ya'ni shu bizning jamiyatimizga yer ajratish to'g'risida tuman hokimining qarori chiqishdan oldin u joy bo'sh bo'lgan. Lekin arizada ko'rsatilganki, u joy band bo'lgan. Ya'ni bizga binolari bilan o'tgan deydi. Yo'q, unaqa emas. O'sha vaqtda prezidentimiz 2014 yil chiqqan 2240 sonli qarori bo'lgan. Ya'ni foydalanishga yaroqsiz binolar buzilib, o'rni tadbirkorlarga berilsin deyilgan. Ha, u joydagi binolarda tuman tibbiyot birlashmasi o'zi buzib olgan. Men bu joyga boryapman. Endi to'g'ri, bitta bino turibdi. U buzilmagan. Sababi u sinovga tushgan. Buzilgani vaqtinchalik turib turish yuzasidan qo'yib qo'yilgan. Sog'liqni saqlash boshqarmasi bundan xabardor, buni buzib chiqitamiz deyilgan. Arizachilar yer maydoni yana tibbiyot birlashmasiga qaytarilishini va u yerda shifoxona barpo etishni so'ragan bo'lsa, biz ham shifoxona quryapmiz-ku deydi tadbirkor. Uning ta'kidlashicha, garchi bu zamonaviy tibbiyot muassasasi xususiy bo'lsa-da, kam ta'minlangan oilalar, nogironligi bo'lgan shaxslar yoki qariyalarga ijtimoiy yordam ko'rsatish maqsadida 3 palata ajratiladi. Unda birdaniga 7 bemor hech qanday pul to'lamasdan bepul davolanish imkoniga ega bo'ladi. Bu bir oyda 21 kishi zamonaviy tibbiy xizmatga bepul ega bo'ladi demakdir, deya aniqlik kiritdi firma menejeri. Tadbirkorga ko'ra, ular mazkur muammo yuzasidan Namangan viloyat prokuraturasiga ham murojaat qilgan. Viloyat prokuraturasi 2018 yil 15 avgustdagi maktubi bilan tuman prokuraturasiga ushbu muammo bo'yicha vajlarni va boshqa holatlarni to'liq o'rganib chiqish vazifasini topshirgan. Abdullayevning aytishicha, viloyat prokuraturasi xususiy tibbiy muassasa qurilishi bilan bog'liq me'yoriy hujjatlarga mos kelmaydigan jihatlari qonun talablariga moslashtirilishi, qurilish ishlari davom ettirilishi, tadbirkorga yordam ko'rsatilishi kerak degan fikrda.
umuman mas'uliyati cheklangan jamiyatga berilgan hududda qanday inshoot qad rostlamoqda? Abdullayev bu savolga ham oydinlik kiritib, loyiha bo'yicha tushuntirish berdi. Mana 3 qavatli balnizaning orqa tomonidagi qurilishi mana mana shaklda bo'ladi. Ya'ni G shaklda bo'ladi. Mana bu yerda administratsiya ma'muriy, ya'ni fuqarolar qabuli bo'ladi. Bu tomonda ya'ni yotib davolanadigan koykalar bo'ladi. Oldi tomonda mana bu yerda zamonaviy tashxis qo'yish markazi bo'ladi. Bu joyda hamma uskunalar olib kelinadi, zamonaviy tibbiy nima tashxis qo'yish apparaturalar olib kelinadi. Endi buni orqa tomonida mana bu yerda zamonaviy ayollar uchun ginekologiya markazi. Alohida qilishimizdan maqsad bu yerda shu ayollarda ichki kasalliklari, umuman shu ayollar yo'nalishi bo'yicha bo'ladigan jamiyki kasalliklarni davolaydigan markaz bo'ladi. Shu bilan birga MCJ menejeri Abdullayev tuman hokimligi mutasaddilariga murojaat qilib, avvalgi tuman hokimining yer maydoni ajratish bo'yicha 897-son qarorini bekor qilish o'rniga qurilish ishlariga amaliy yordam berishmasa ham, to'sqinlik qilishmasa katta ko'mak berishlarini ta'kidladi. Shundan so'ng To'raqo'rg'on tuman hokimligi yurist konsultanti bilan suhbatlashdik va muammoga izoh so'radik. 1-sonli oldin tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli bo'lgan shifoxona bo'lgan o'sha shahar hududida. Bu shifoxona ishlamay turgan bo'lgan. Ishlamay turgan bo'lganda viloyat hokimining qarori, tuman hokimlarining o'sha payt qarori chiqqan. Qaror chiqqanda uni nol balansda mulk muassasasi raqobat unga chiqarganmiz. Shartnoma bekor qilinmasdan turib markaziy shifoxona xat beryapti. Tuman zaxirasiga oling deyapti. Shu yerni deyapti. Tuman hokimligiga. Tuman hokimligi xat bilan beryapti. Tuman hokimligi komissiyaga qo'yib turib 2016-yil iyunda zaxiraga olyapti. Bu 2016-yil iyunda hali go'zal unaqa bilan shartnoma bekor bo'lmagan. Hali ham monopoliyada turibdi, bu olyapti yerni zaxiraga. Endi asli olganda bu tuman hokimni tuman tibbiyot birlashmasi emas, uni vazirligi ruxsat berishi kerak. Uni viloyat boshqarmasini xabari ham bo'lmayapti. Boshqarmasi. Keyin buni olyaptida olib bo'lgandan keyin 2016-yil tuman hokimining qarori bilan universal planetga tibbiy tashxis qo'yish, boshqa qo'yish deb turib, shu 1-5-2 maydon chiqarib oldi. Buni kadastr hujjati bilan o'rganganimizda, endi bizga o'sha yerdagi fuqarolar kelgan, viloyat prokuraturasidan xat chiqqan, shuni qayta o'rganib chiq buni. Ko'r qaroringni deb degan mazmunda kelgan viloyatdan, viloyat prokuraturasiga. Keyin fuqarolar ariza bilan murojaat qilib kelgan, biz mana shuncha yerimizni, mana shu yerda biz o'zimiz shu davlat shifoxonasi bo'ladi deb. Endi buni kadastr hujjati bilan o'rganganimizda o'zi umumiy yer maydoni bino inshooti bilan 189 gektar bo'lganda. 189 gektar. Uni 1.5 gektari keyin zaxiraga olinib, universal planetga ajratib berilyapti. Tibbiy tashxis markazi qo'yish bo'yicha Vazirlar Mahkamasining 285-sonli qarori bor. U aholi punktidagi yerlar 1 gektargacha bo'lgan yerlar tanlov asosida beriladi tadbirkorlarga deb yozib qo'yilgan. Tuman hokimining qarori bilan 1.5 gektarga berilyapti, lekin o'sha qaror uni ko'rsak, qaror tagidagi ko'rsak, bir tomondan 30 sotik, bu tomondan 75 sotik. 75 sotik turib ikkovini birlashtiryapti. U prezident ma'lum nizomda bitta. Mana shu 1 gektardan ortig'imi? Buni tanlovsiz berish bu mumkin. 1 gektardan yuqori bo'ladigan joylar tanlovsiz beriladi degan aholi punktida. Qachon tanlovsiz bersa bo'ladi? Bitta ajralmas qism bo'lishi kerakda. Agar mana bitta hudud bo'lib boshqa bo'ladigan bo'lsa, masalan bitta hududda 15 sotik, 20 sotikni birlashtirib 1 gektar berib olish noqon, to'g'ri ham kelmaydi. Ajralmas qism bo'lsa, 1 gektardan oshiq bo'lsa, tanlovsiz beriladi deb. Keyin ushbu qarorda yer maydonlarini ajratishda quruq yer maydon ajratiladi. Bo'sh turgan yer maydon ajratiladi. Uni 75 sotigida hozir ham agar borgan bo'lsangiz, ko'rgan bo'lsangiz bino yotibdi. Bino ko'rsatilmagan yerda.
Anvarjon Nodirovning izoh berishicha, ushbu xususiy tibbiy muassasa qurilishi bilan bog'liq muammo shundan iboratki, yer maydonining tuman zaxirasiga olinishi va tadbirkorga berilishiga doir tuman hokimining 2016-yil 28-iyundagi 442 sonli va 2016-yil 19-noyabrdagi 893 sonli qarorlarni qabul qilishda ayrim xatoliklarga yo'l qo'yilgan. Xo'sh, tadbirkor qurayotgan markaz xususida mahalla faollari qanday fikrda? Biz shu maqsadda bir necha oqsoqollarni so'zga tutdik. Ularning aytishicha, tuman tibbiyot birlashmasiga tegishli shifoxonaning hozirgi mavjud binosi 2 yildan beri to'la ta'mirlangani yo'q. Tadbirkor esa o'z hisobidan kredit olmasdan chiroyli markazni ishga tushirishni rejalamoqda. Bu kabi tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash o'rniga binoni buzdirishning ham uvoli bor. Shuncha mehnat, bunday qurilish ishlarini amalga oshirish o'z-o'zidan bo'lmaydi. Qolaversa, mazkur mahalla respublikadagi eng yiriklaridan bo'lib, unda 25 mingdan ortiq fuqaro istiqomat qiladi. Shu bilan birga mahalla fuqarolariga zamonaviy tibbiy xizmat ko'rsatuvchi birorta dargoh mavjud bo'lmasa-da, tuman hokimligi yer maydonini qaytarib olib, davlat byudjetidan birinchi shifoxona yangitdan tiklanishini ta'kidlamoqda. Bu hol davlat rahbariyati tomonidan tibbiy xizmat ko'rsatish sohasida ham davlat xususiy sherikchilikni rivojlantirishga alohida e'tibor berilayotgan bir vaqtda kuzatilayotgani ajablanarlidir. Respublika Bosh prokuraturasi tomonidan 2017-yil aprelda korrupsiyaga qarshi kurash doirasida o'tkazilgan maxsus amaliyot chog'ida tuman yer tuzish va kadastr bo'limi boshlig'i lavozimida ishlagan Elyor Nodirov hamda tuman fermerlar kengashi raisi Sherzod Polatov 7000 AQSh dollari olayotgan vaqtda qo'lga olingan. Ularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 168-modda 4-qismi, 28-modda qo'llangan holda 211-modda 3-qismi bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, 2017-yil avgustida jinoyat ishlari bo'yicha Namangan viloyati sudi sudlanuvchilarni aybdor deb topgan va Elyor Nodirov 10 yil 3 oyga, Sherzod Polatov 10 yil 1 oyga ozodlikdan mahrum qilingan. Tadbirkor Abdullayevning aytishicha, mahkumlar dastavval tuman hokimi Murod Xo'jayev nomidan kelib, shifoxona qurilayotgan yer maydoni uchun 26000 AQSh dollari so'rashgan. Albatta, bu holat sudda o'z isbotini topmagan. Biroq, aynan yuqoridagi maxsus amaliyot va sud ishlaridan so'ng tuman hokimi bizga berilgan yer maydoni taqdirini qayta ko'rib chiqish tadorigini ko'ra boshladi, deydi tadbirkor biz bilan mikrofonsiz suhbatda. Xullas, tahririyat voqealar rivojini kuzatishda davom etadi.